Soliha, nega telefon o'ynading? Seni pishirib yeyman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Samandar yozdim. Hozir boraman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Husan seni yozdim. Hozir boraman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Husan seni yozdim. Hozir boraman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Imona seni yozdim. Hozir boraman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Abduvohid yozdim. Hozir boraman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Samandar yozdim. Hozir boraman. Muhammadjon, nega telefon o'ynading? Seni pishirib yeyman. To'polonchi bolalar ro'yxatini tuzdim. Birinchi Muhammad Zikrni yozdim. Hozir boraman. Soliha, nega telefon o'ynading? Seni pishirib yeyman. Munisa, nega telefon o'ynading? Seni olib ketaman. Muhammad, nega telefon o'ynading? Quloqsiz bola ekansan. Muhammadjon, Fariddin, nega to'polon qildingiz? Hozir olib ketaman. Davlatbek, nega telefon o'ynading? Seni endi olib ketaman. Ko'p telefon o'ynaydigan bolalarni ko'ryapman. Xo'sh, kimni olib ketay? Zebo, Otabek, Jamshid, sizlarni ko'ryapman, olib ketishga boraman. Munisa, nega telefon o'ynading? Seni olib ketaman. Nuriya, nega telefon o'ynading? Yana ko'rsam olib ketaman. Ro'yxat yozyapman. To'polonchi bolalarni ro'yxatni qilyapman. Qani, kim yozay endi? Jafar, Diyor, Murod, Hanifa, Jamila, yana kimlar bor? Onasi aytganini qilganini yozyapman. Voy dod! Tok ham yo'qoldimi? Kim o'chirdi buni, ha? Shunaqami endi? Men ham metanda o'chirda turamanmi odamlarga o'xshab? Bolalar, kim uxlamadi bilib qolsam, o'zim bilan o'lib ketaman. Hazillashdim, bolajonlar, yaxshi bolalar allaqachon uxlab bo'lishgan. Bolajonlar, Yalmobiz kampirga obuna bo'ling. Hamud, ko'p telefon o'ynama. Aytganimni qilmasan, seni pishirib yeyman. Yulduz, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Yalmogiz kampir endi pulli xizmatlarni yo'lga qo'ydi. Kim buyurtma bermoqchi bo'lsa, kanal shapkasida Telegram kanalim bor. Ulanib bo'ling. Xohishingizga ko'ra tayyorlab beraman. Shamshod, ko'p telefon o'ynama. Agar ko'zing og'riydi, seni pishirib yeyman. Shukrona, nega telefon o'ynayapsan? Ko'zing og'riydi. Endi seni pishirib yeyman. Soliha, nega telefon o'ynayapsan? Ko'zing og'riydi. Endi seni pishirib yeyman. Azimjon, nega telefon o'ynayapsan? Ko'zing og'riydi. Endi seni pishirib yeyman. Soliha, nega uxlamading? Tez uxla hozir. Uxlamasang o'lib ketamiz. Akbarjon, nega ota-onang aytganini qilmading? Nega telefonda YouTube ko'rding? Endi seni pishirib yeyman. Bolajonlarim, endi kech bo'ldi, uxlash vaqti keldi. Bu yerda uxlamaga bolalar bor ekan. Agar hozir karavotga yotmasanglar, sizlarni olib ketamiz. Yaxshi uxlanglar, bolajonlarim. Humoyinjon Omadbek, shirin tushlar ko'rilar. Aziza, hoy Aziza, nega buvingni aytganini qilmading? Darrov kechirim so'ra, agar o'zim bilan o'lib ketamni. Jafar, seni pishiraman va yeyman, chunki sen televizorda o'yin o'ynading. Jamila, telefon o'ynama, seni olib ketaman. Mustafa, telefon o'ynama, o'ynasan, seni olib qochib ketaman. Aziza, hoy Aziza, nega buvingni aytganini qilmading? Darrov kechirim so'ra, agar Soliha, nega uxlamading? Tez uxla hozir. Uxlamasang o'lib ketamiz. Tezroq yur, deraza shu yoqda. Ha, ko'ryapman, lekin ichkarida hech kim yo'q. Mayli, lekin ehtiyot bo'l. Uxlaydigan vaqt keldi, uxla. Hamid, nega planshet o'ynayapsan? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Oybek, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Uxlaydigan vaqt keldi, uxla. Bu yerda uxlamagan bola bor ekan. Ha, chiroq ham ochiq emas. Aziza qizim, kech bo'ldi. Endi o'yin yetarli, uxlaymiz. Yo'q qizim, yaxshi qizlar bu paytda uxlaydi. Oy, ularni ko'ryapman. Aziza, nega uxlamading? Tez uxla hozir, bo'lmasa seni olib ketamiz. Endi yaxshi, barakalla, bolalar vaqtida uxlaydi. Shirin tushlar, Aziza qizim. Feruza, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Otabek, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Feruza, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Islom, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, seni pishirib yeyman. Ezoza, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Ifora, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Javohir, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Imron, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Davudbek, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Samandar, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Asal, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Jamshid, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Yulduz, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Asadbek, nega telefon o'ynading? Ota-onang aytganini qilmasang, endi seni pishirib yeyman. Humoy Mirzo, nega ota-onang aytganini qilmading? Telefon o'ynading, endi seni pishirib yeyman. Onash, nega ota-onang aytganini qilmading, telefon o'ynading? Endi seni pishirma. Humoyunjon, Omadbek, nega ota-onang aytganini qilmading? Endi sizlarni pishirib yeyman. Humoyunjon, Omadbek, nega ota-onang aytganini qilmading? Endi sizlarni pishirib yeyman. Bolajonlarim, endi kech bo'ldi, uxlash vaqti keldi. Bu yerda uxlamagan bolalar bor ekan. Agar hozir karavotga yotmasanglar, sizlarni olib ketamiz. Yaxshi uxlanglar, bolajonlarim. Humoyinjon, Omadbek, shirin tushlar ko'rilar. Akbarjon, nega ota-onang aytganini qilmading? Nega telefonda YouTube ko'rding? Endi seni pishirib yeyman. Akbarjon, nega ota-onang aytganini qilmading? Nega telefonda YouTube ko'rding? Endi seni pishirib yeyman. Azimjon, nega telefon o'ynayapsan? Ko'zing og'riydi. Endi seni pishirib yeyman. Doniyor, Diana, nega telefon o'ynayapsanlar? Endi sizlarni pishirib yeyman. Doniyor, Diana, nega telefon o'ynayapsanlar? Endi sizlarni pishirib yeyman. Azimjon, nega telefon o'ynayapsan? Ko'zing og'riydi. Endi seni pishirib yeyman.